Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz video yo'riqnomamiz ta'lim maktablarini o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlari xalq tilida aytadigan zauchlarga bag'ishlanadi. Aynan erp.maktab.uz platformasida o'quvchining ma'lumotlarini tahrirlash yo'nalishida bo'ladi. O'sha deylik 11-sinflarimiz hozir kecha kunduzda 16 yoshga to'lish munosabati bilan pasport olyapti. Shularni pasportini ERPga tahrirlash qanday amalga oshiriladi? Demak, ERP maktabi orqali o'tdik va bunda bizga foydalanuvchi ma'lumotnomasidan o'quvchi degan bo'limi yo'nalish orqali o'tamiz. Bu yerda qo'limizda guvohnomasini kopiyasi bo'lishi kerak yoki deylik ma'lumoti aynan shu seriya raqamlari xatosiz yozilgan ma'lumoti qo'limizda bo'lishi kerak uni yangilash uchun. Buning uchun bundan tashqari zavishlarimiz o'zlari shakllantiradigan buyurtma tizimi Yesha odatnoma uz orqali ham kirib buni aniqlashsa bo'ladi. U yerda guvohnomani seriyalari aks etgan. Aynan shu yerdan demak, shu aynan kerakli o'quvchimizni seriyalarini qidirib topamiz. Deylik, ana shu o'quvchini biz tanladik. Shu asosda demak, hujjat seriyasini tanladik, raqamini kiritdik va aynan shu o'quvchi bizda qidiruv berganimizdan so'ng aks etdi. Qalamcha orqali kiramiz o'quvchini o'ziga. Aynan bu yerda hujjatni yangilash tugmasi orqali o'tamiz. ID kartani demak seriya raqamini, seriyasi, raqami va o'quvchini tug'ilgan yil, oy kunini kiritamiz. Va shundan so'ng qidiruv tugmasini bosamiz. 5861 ozgina seriyani xato teribmiz. Demak, qidirish qilamiz. Qidirganimizda demak o'quvchi ma'lumotlari aks etdi. Tasdiqlash qilamiz. Tasdiqlagandan so'ng demak bu yerda ma'lumotlar ko'rib turganingizdek pasport ma'lumotlari asosida aks etdi. Oldagi guvohnoma bo'yicha turuvdi bu yerda. Shundan so'ng egodan yangilash degan. Bu nima uchun qilinadi? Mana bu yerda Ro'ziqov Ozizbek Otabek o'g'lida familiyasidan keyin undov belgisi to'xtabdi. Bu tekshirilmagan shaxs hisoblanadi. Bu kelgusida kundalik.com o'sha maktab deymiz. maktabda o'quvchini ma'lumotlarini bir-biriga integratsiyasida bir-biriga nomuvofiqlikni keltirib chiqaradi va o'quvchini tanimaydi. Yoki boshqa platformalardan xuddi shu jarayon bo'ladi. Demak, egodan yangilash qilamiz. Egodan yangilashga qilganimizda muvaffaqiyatli yangilandi, o'zgardi va Ro'ziqov Ozizbek Otabek o'g'li familiyasi ketidan undov belgisi galочкаga o'zgardi. Shundan so'ng saqlash qilamiz. Oddiy mana shu jarayon orqali o'quvchiga tegishli bo'lgan hujjatni yangilash mumkin. Bu mana barcha o'quvchi, aynan 1-sinf o'quvchilarini hujjatlarini yangilash yo'nalishida bo'ladi. Hurmatli tinglovchilar, biz bilan bo'ling. Kelgusida demak mana shu zarur bo'lgan xizmatlarni aynan qanday boshqarishni ko'rib boring. Yo'riqnoma foydali bilgan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlang. Keyin kontentlarimizni o'tkazib yubormaslik maqsadida qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Shuningdek, tanishlarga albatta ulashing. Tanishlarga ulash asosan bu zavishlar kanallari, guruhlar orqali ulashgan ma'qulroq, sababi ularga ko'proq foydali bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.